Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Skuterlar yangi keldi. Muqaddaslarga obzor qilib beramiz. Ketdi yuqori. Bilma. Qaysi biri yuradi? Yo, prosta ayt, qaysi biri yangi keldi? Mana mana yangi keldi. Hop. Qani kaltini yoqchi, rolni to'g'rilab. Ayinatorlar yo'q ekan. Hozir YouTube'da trend to'layasan. Nima qilib turibsan? Bu yerda ikkita o'yin. La bu bilan nimani o'tkazib qo'yib qo'yibdi Azarxonda. Mana. Qoshlar yangilik keldi. Hozir tushirildi ikkita. Mana. Xo'p. Bular 60 volt. 20 amper. Bu ham 20 amper, 60 volt, bu ham 20 amper, 60 volt. Narxlar endi chiqadi, hozir tushirildi. Mana keyin mo'la keldi yangilik. Bu ham tugadi, bu ham keldi mana yangilik mana. Kecha Buxoro bilan Samarqandga shu ko'z ketdi, ya'ni yangi yuk keldi mana. Hop, mana keyin bular yangilik keldi, bu ham yangilik keldi. Ichkarida ham bor boshqa shaharlari. Demak, bunaqa karobkada kelyapti ba'zi birlar. Azamxon aka. Bu terilmagan modellardan ham bormi tashqarida? Hop, mana mo modeldan bor mana. Mana bu model bor. Shu karobkada bor, shu modelda yangisi, bu ham yangi. Karobkada qolsa ham bor, arzonroq chiqadi. Kim mana bitmagan modelda bor mana. Bu ham bitiyapti mana bakimda. Ikkita amortizatorli, ko'proq so'ragan skuter, bundan ham qolmadi. Hozir yig'ilyapti. Tushib olib yig'adi mana. Deydi. Mana katta skuterlar. Agar kimga shunaqa skuterlar kerak bo'lsa